Assalomu alaykum hammaga. Dream Liga Soccer 2026 o'yiniga yangilanish keldi. Yangiladik. Endi hozir ko'rib chiqamiz. Darvozabondan boshlaymiz. Keylor Navas o'zini ko'rmoqchi bo'lsak, mana bunday ko'rinishda bermoqda. Juda ajoyib yuz ko'rinishini yulduzcha bilan ko'rsatmoqda. Har bir futbolchini shunday yuz qilib ko'rsatmoqda. Kartalar ajoyib tarzda. Har bir karta o'ziga yarasha ranglari bilan. Ko'k agent ochib ko'ramiz hozir. Portugaliyalik futbolchi. Himoyachi ekan. Vinicius qanotda o'ynar ekan. Tangalarimiz ko'p. Darvozabonni ham chiqishini hozir ko'rishimiz mumkin. Sariq agent chiqishi qanday bo'ladi? O'zgarishlar bo'lmaganmikin? He is a world-class goalkeeper, an outstanding shot stopper. What a magnificent signing. The fans can't believe it. Mana development degan joyi nol ko'rinishda, chunki ful bo'lmaganligi sababli bu futbolchilar masalan Ronaldoni oladigan bo'lsak 100% ful bo'lgan demoqda. Mana foizlargacha ko'rsatyapti. Juda ajoyib ekan. Yangilanish yaxshi kelibdi. Mana bu Mateus Cunha hamda Fidalgolar full ko'rinishda bo'lib qoldi endi. 86 reytingda full. Stadionlarda ham o'zgarishlar ko'rinmoqda. O'zimiz Real Madrid formani qo'yamiz hozir, logosini. Mana futbolchilardan Pagbani tushirganmiz, eng kerakli futbolchilardan. Qolganlarga hali ochmadim agentlarni. Ularning ketishiga ham 5 soatdan biroz ko'p vaqt qoldi. Juda ko'p o'yinchilar yangilanishdan keyin yo'qoldi, ayniqsa Casemiro, Kante ko'k ko'rinishga kelib qoldi. Carvajal velosipeddan yo'qoldi. Juda ko'p o'yinchilar reytingi ko'tarilganlari bor, tushganlari bor. Video yoqqan bo'lsa, like, podpiska bosib qo'yishni unutmanglar.